Badiiy asarlarni Ha, miraz Azam keladi, Umida Abdazimova keladi. Oxirlari yo'q, oxirlari yo'q. Ha, shu kelishadi. Baba Fayzullo shu yerda yuribdi, qani ekanimiz? Bular sotish mumkin emas, bizda kitob savdosi yo'q, o'shaning uchun buni qarang, bular tomosha qilinglar mana. Buni zakaz qilishgan fransuzlar. Sovg'a. Bular bo'lmaydi, buni hech narsa qilib bo'lmaydi. Sovg'ani bering. Sizni qo'lingizda bormi kitob? Sotiladigan kitob? Menda bor, lekin qaysi fikr Qurg'onniki bo'lsa? Qurbonniki bor. Shaytonlar chiqdi o'zdan yozgan. Ular bu yerga chiqmadi. Bu yerda 140 ta davlat nashriyotidan 26 tasini tanlab olib, Gulgina o'zi 2 jildligida 10 ming dona chiqdi. 30 million odamga 10 mingta nima bo'ladi? Bormi? Sotib oldim 40 mingga. 40 ming bo'lsa yaxshimi? 150 ming to'g'ri. To'g'ri, menda hattoki 63 mingdan ham ko'rdim. Lekin hozir narxi tushibdi. Buni to'g'risida bor.